Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz yurtdoshlar. Xabaringiz bor, Instagramda sariq bola givini boshlaganman va ko'pchilik direkt orqali aytishyapti, qachon boshlaysiz? Nima sovg'a bo'ladi? Sovg'aga juda ko'pchilik qiziqyapti. Sovg'alar 10 tadan ortiq, bitta emas. Bitta sovg'a qo'ygim keldi-yu, lekin qo'ymaydilashmaydi dedim-da 10 ta savob qo'yi va yurtdoshlarimizning o'ziga bo'lgan ishonchi yana ham kuchayadi. Ya'ni bitta o'xshamasa, ikkinchisi o'xshaydi deb. Shuning uchun xudo xolasi tez kunda biz start olamiz. Sari bola giviga qachon deyishingiz mumkin? 5 ta joy qoldi. Mana shu 5 ta xomiyga joyni to'ldirganimizdan keyin biz tez start beramiz. Ungacha esa Instagramda bizni kuzatib boringlar. Xomiylar diqqatiga mana shu sariq bola kommentariyada qoldiraman. Givga kirib murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Hammasi haqqoniy bo'ladi. Bunga men javob beraman. Xudo xolasa yolg'on aralashtirmaymiz. Hammasi haqqoniy bo'lib yurtdoshlarimizga topshiramiz sovg'alarini. Va yana bir narsani so'rashyapti. Qay tarzda bo'lib o'tadi? Nima qilish kerak bo'ladi? Hammasini start berganimizda men tushuntirib o'taman, qanaqa bo'lishini, nima bo'lishini, nima sovg'alar bo'lishini. Xudo xolasa sizlarni qiynamaymiz. Hammasi oson bo'ladi, oson. Sovg'alarni yutib olish, haliga bu yoqqa kirish kerak, nimadir qilish kerak degan masala bo'lmaydi. Xullas, sizlar bilan ko'rishamiz bo'lmasam, tez kunda start olamiz. Kommentariyada izoh qoldiringlar va xudo xolasa haqiqiy sovg'ani egalari haqqoniy bo'ladi. Yutib olasizlar, mana shu karantin paytida uyda o'tirib yutib olishingiz mumkin bo'ladi va o'sha gift qilayotgan tashkilotchilardan bizdan rozi bo'lasizlar degan umiddaman. Sog' bo'linglar, ko'rishguncha. Sariq bola gift haqiqiy Insta show tez kunda. Choy bo'ldi olganimga. Dushi foydasi zo'r, ishonaveringlar. 2 oy 20 kun bo'ldi mana. Ishonchli olaveringlar. To'rayda shunaqa bo'ldi. Otigatdim. Dori zakaz qilgandim. Mana Xudoga shukr yetib keldi. Akalarimiz aldamas ekan. Tavsiya qilaman. 2 oyda. Katta rahmat, zo'r ekan. Assalomu alaykum, sog' savdoga. Soqoni mo'g'ulaga. Mana endi ekan, polojna chiqdi. Besolasizlar, 15 kilo bes beradi. Bemalol olishlaymiz mumkin.